Bilamizki, hozirgi kunda o'lim jazosi juda kam mamlakatda mavjud. Bu mamlakatlar qatoriga Yaponiya ham kiradi. Yaqinda Yaponiyada referendum o'tkazildi. Bunda kim o'lim jazosiga qarshi-yu, kim tarafdor savoli qo'yilgan edi. Eng qiziq shundaki, referendum natijasiga ko'ra 96% Yaponiya aholisi o'lim jazosi ijro etilishi tarafdor bo'lib chiqdi. Faqat 4% ovozgina qarshi bo'lgan. Endi jazoni qanday ijro etilishiga to'xtalamiz. Mahbusga o'lim jazosi tayinlangandan keyin u 5 yil 11 oy 2,5 metr kvadrat kamerada saqlanadi. Bu davrda unga radio va televizor mumkin emas. Faqat 3ta kitob o'qish imkoniyati beriladi va 2 faslda, yozda 3 marta, qishda 2 marta 17 daqiqa ochiq havoda sayr qilish imkoniyati bor. Shuningdek, u kuniga 15 daqiqa yuvinish huquqiga ham ega. Mahkum yarim soat qolganda jazo ijro etilish haqida xabar topadi. Hukmni 3ta harbiy ijro etadi. 3ta harbiy ham bir vaqtning o'zida bir xil tugmani bosadi. Bu esa ularni kim hukmni ijro etganini aniq bilmasligini ta'minlaydi. Tugma bosilgach, mahbus turgan qo'l ochiladi va u pastga tushadi, ya'ni osiladi. 2000-2009 yillar orasida Yaponiyada 112 kishi o'lim jazosiga hukm qilingan.